Musafir her kun sarson. Qayt qilishdan boshlaysan, joy axtarib yurasan. Topsang agar joyini falon puliga qilasan. Ba'zilar aldab ketar pulni avval bergin deb. Agar bo'lsang musafir, o'shanda sen bilasan. Kelsang o'zing ko'rasan, musafir har kun sarson. Ijaraga uy olib yotar joyini topasan. Gohida kechga qolib joyini poliga solasan. Kechqurunga kelganda odam ko'payib ketar. Ul musafir qadrini boshga tushsa bilasan. Ko'zing bilan ko'rasan musafir har kun sarson. Vaqting bemalol bo'lsa nonushtani qilasan. Kechroq tursang mabodo ishga shoshib qolasan. Qorong'i tunda yurib yashirin yo'ldan kelib hushyor bo'lib yurmasang qo'liga tushib qolasan. Holiga bir qaragin musafir har kun sarson. İşing ağır bo'lgan kun juda charchab kelasan. Mahsuloting bor bo'lsa, ovqatni ham qilasan. Tuz namagi kam bo'lar, ba'zida esa sho'r bo'lar. Yeb ko'rib mazasini pishgandan so'ng bilasan. Sabr qilgin jo'rajon, musafir har kun sarson. Usti boshing kir bo'lsa, kir yuvasan, dam olsang. Charchasang dam olasan, biror kun ishdan qolsang. Tinim bilmay ishlaysan, bosh qashlashga vaqting yo'q. Zerikasan o'shanda ish haqqingni kam olsang. Dardiga quloq solgin musafir har kun sarson. Hammasi og'ir ishdir. Ish joyini yaxshisi yo'q. Ishni topib joylagan o'rtakashda insof yo'q. Sarson bo'lib yurasan ikki tosh orasida. Seni hujjatlaringni biri bo'lsa biri yo'q. Zo'rg'a chidab yuradi musafir har kun sarson. Ko'rging kelar doimo sog'inganda onangni. Soch soqoli oqargan duo qilgan otangni. Jigarlaring eslaysan yodga olib barsin farzandlaring onasi ul oy jamol yoringni. Ma'murjon yozgin qani yurakdagi boringni. Toqating toq bo'lganda bas endi ketay deysan, uy joyingni sog'inib vatanga boray deysan. Shunday og'ir kunlarni suyganiga beradi Allohdan sabr tilab yana toqat qilasan. Juda yaxshi bilasan musafir har kun sarson. Kunduzi ish bo'lmasa tun kecha ishlash kerak. Uydagilar kutadi, pul ham jo'natish kerak. Bunaqasi ko'p bo'lgan umid qilamiz yana. O'tgan oy berishmadi. Bu oy berishsa kerak. İşten boşatsa kerak musafir her kun sarson. Nima qilsam ekan deb o'ylanaman bir o'zim. Kulib turgan yuzingni sog'indim o'g'il qizim. Dadajon deb so'zlagan shirin shakar so'zingni nasib qilsa boraman kutib ol qora ko'zim. Qog'ozda qoldi so'zim musafir her kun sarson. Ma'murjon hoji Inomjon aka o'g'li.